Yaqinlaringizga sog'liq hadya eting. Biz siz uchun maxsus hayit aksiyasini ishga tushirdik. Ushbu sertifikat shunchaki qog'oz emas. Bu sizning yaqinlaringizga bo'lgan cheksiz g'amxo'rligingizdir. Bazaviy dastur 5 kunlik, qisqa muddat, ammo samarali davolanishdir. Optimal dastur 7 kunlik. Tiklaning va salomatligingizni mustahkamlashtiring. Premial dastur 12 kunlik eng to'liq kurs. Salomatligingizni tubdan tiklash uchun eng foydali taklif. Qisqachasiga aytganda, 20 xil лечение, oziq-ovqat, yotoq joy, hammasi mana shu sertifikatning ichida bor. Aksiya 31 maygacha davom etadi. Sertifikat orqali yil davomida kelsangiz bo'ladi. Shoshiling, sertifikatlar soni cheklangan. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing.